Фарзант. Неге севмай, еркелап опмай, нечун демай уны хаятым? Неге демай, козымнин нуры созлаганда кандым, новатым? Ширин экен фарзант, у билан ойлага кирар экен жон. Ko'zi ko'zga tushishi bilan mehri bolqir ekan bepoyon. Iqbol bo'lib ko'zing oldida kundan kunga toparkan kamol, ne baxt, toza hayot bog'ingda o'ssa toza bebaho nihol. U bor yerda qayg'u va hasrat hayotingga begona ekan. Qani ayting, farzanddan qimmat bu dunyoda nima bor ekan? O farzandim, ko'zim nurisan. Menga senday bo'la olur kim? Sen hayotim. Seni ko'rarkan dilda behad jo'shadi mehrim. Qora ko'zlaringga qarayman. Unda borliq bo'lar namoyon. Mening baxtim yorqin begumon jilvalanib ko'rinar ayon. Shirin so'zing, cheksiz mehring bor. Qilig'ingda bir olam orom. Sen bilan dil chiroyli gulzor, qo'shig'imga tuganmas ilhom. Sen o'z sog'lom, beqayg'u erkam. Muhabbatim boshingga soya. Men baxtiyor alla aytayin, qo'shqilarim ko'p benihoya. Ko'z yosh nima, sen bilma zinhor, senga porloq tilayman iqbol. Bu dunyoda na yaxshiki bor, senga ko'zim, senga bo'lsin ol. Sening tonging. Xulkarning she'ri. Erta sening tug'ilgan kuning. 10 yosh to'lar shu tong otarda. Yillar o'tgach ongli va qodir ko'rsam deyman million qatorda. Tashqarida qirchillar yanvar, qor ustida oyning kumushi. Sen uxlaysan, keng peshonangda yarqiraydi tole kulishi. Sen uxlaysan, yanvar ayozi ishga soldi mohir qo'lini. Seni qutlab keng derazanga chizib ketdi nafis gulini. Sen uxlaysan, qizim, uyqingni chegarada ardoqlar posbon. Qarshilaydi quyosh kuningni yer uzra baxt tumansiz osmon. So'rsang bizning bolaligimiz quduq edi, qorong'u chuqur. Osmonda haqiqat, hayot yulduz kabi uzoq edi nur. Baxt tarixin bilmoq istasang, so'ngroq so'ylab beraman o'zim. Sen uchun baxt muammo emas, erk xurriyat merosing qo'zim. Baxting shulki, hayot axtarib tolpinmaysan go'zal ro'yoga. Baxting shulki, elning bahori gullagan payt kelding dunyoga. Shuning uchun ham go'dak yoshingdan yuragingda to'ladir orzung, murg'ak qanot yelpishlaringda yetiladi baland parvozing. Yo'ling ko'ptir, havas rang-barang, quchog'iga chorlaydi har fan. Xoh injener, xoh muallim bo'l, eling uchun birdek keraksan. Dengizlarning to'lqinini kes, qanot kerib keng osmonni uch, yulduzlarning sirini fosh et, xizmatinga yerga olib tush. Shu ko'k, shu yer sen bilan qondosh.
birga yayra, joningday saqla. Yot nazardan asray bil uni, eling bergan insoniy haqla. Erta sening tug'ilgan kuning. 10 yosh to'lar shu tong otarda. Yillar o'tgach ongli va qodir ko'rsam deyman million qatorda. Tashqarida qirchinlar yanvar. Yanog'ingda oyning kulishi. Menga hayot baxtingdan so'ylar. Yuragingning tekis urushi. Ushbu audio kitobni to'la holda audiobook.uz internet magazinidan sotib olishingiz